Assalomu alaykum. Efirda Ichki ishlar vazirligi xabarlari. Bugungi dasturimizda. Jizzax viloyatida Cobalt avtomobil yo'lovchisi avtobusga borib urildi. Spark haydovchisining shashqaloqligi sabab Cobalt haydovchisi piyodani urib yubordi. Namanganda avtomobilga qo'shimcha jihoz o'rnatilgan haydovchilarga nisbatan reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Yurtimizda yo'l transport hodisalarining soni ortib bormoqda. Qo'qon shahrida jamoat transportlariga video kameralar o'rnatilmoqda. Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumanida Cobalt avtomobil salonida 43 nafar turist olib ketayotgan yo'lovchi avtobusga borib urildi. Hozirda Sharof Rashidov tumani ichki ishlar bo'limi tergov bo'linmasi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. 2021 yil 5-oktyabr kuni soat tongi taxminan 5:00 larda Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani hududidan o'tgan xalqaro ahamiyatga ega M39 Termiz-Toshkent avtomobil yo'lining 974-kilometrda 1982 yilda tug'ilgan Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahrida yashovchi haydovchi Cobalt rusumli avtomashinasini boshqarib ketayotib, shu yo'nalishda o'zidan oldinda harakatlanib ketayotgan 1964 yilda tug'ilgan Buxoro viloyati Buxoro shahrida yashovchi haydovchi boshqaruvidagi Yutong rusumli yo'lovchi tashuvchi avtobusning orqa chap burchagidan urib, yo'l transport hodisasi sodir qilgan. Natijada Cobalt avtomashina haydovchisi o'ng qovurg'alari sinishi tashxisi bilan shifoxonaga yotqizilgan va avtomashinada bo'lgan 2 nafar yo'lovchilar og'ir tan jarohatlari bilan voqea joyida vafot etgan. Joriy yilning 5-oktyabr kuni soat 04:30'larda Buxoro Toshkent yo'nalishida Yutong rusumli avtobusi turistlar bilan, ya'ni Toshkent shahriga harakatlanib borayotganda 43 nafar turistlar bilan M39 yo'lining 974-kilometrida shamollash maqsadida yo'lning chekka qismiga to'xtagan paytida Samarqand Toshkent yo'nalishi bo'yicha harakatlanib borayotgan Qoraqalpog'iston Respublikasiga tegishli Cobalt avtomashinasi salonida 2 nafar yo'lovchisi bilan harakatlanib kelib, haydovchining so'zlariga qaraganda Yutong avtobusining chap qismidan kelib urilgan. Natijada Cobalt avtomashinasida yo'lovchi tariqasida ketayotgan 2 nafar fuqaro voqea joyida halok bo'lgan. Dastlabki surishtiruv davomida ushbu yo'l transport hodisasining kelib chiqishiga aynan Cobalt rusumli avtomashina haydovchisining belgilangan tezlik me'yorlariga amal qilmagani va rul boshqaruvida uxlab qolishi sabab bo'lgan. Toshkentda Spark haydovchisining shashqaloqligi sabab Cobalt avtomobili yo'l chetida turgan piyodani urib yubordi. Holat yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xabar beradi. Joriy yilning 3-oktyabr kuni kunduzi soat 11:00'larda Toshkent shahar Bektemir tumani Toshkent xalqa aylana yo'li ko'chasida 1972 yilda tug'ilgan haydovchi Cobalt rusumli avtomobilda harakatlanayotgan vaqtida qayrilib olish joyida yo'lga chiqib ketgan Spark avtomobiliga urilib ketmaslik maqsadida rulni o'ng tomonga burgan va yo'l chetida turgan 1987 yilda tug'ilgan piyodani urib yuborgan. Natijada piyoda tan jarohati bilan shifoxonaga murojaat qilgan. Mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib borilib, holat sodir bo'lishiga aloqador bo'lgan Spark rusumli avtomobil haydovchisini aniqlash choralari ko'rilmoqda. Shu o'rinda barcha haydovchilardan yo'llarda yo'l harakati qoidalariga rioya qilishlarini, o'zi va o'zgalar salomatligini xavf ostiga qo'ymasliklarini so'raymiz. Insof diyonatli odam o'zganing haqqiga hech qachon xiyonat qilmaydi, birovga ziyon zahmat yetkazmaydi. Basharti o'z qilmishi, ehtiyotsizligi oqibatida o'zgalarga ziyon yetsa, ming uzrlar madad va yordamga otlanadi. Yo'qotishning o'rnini qoplash, dardiga malham bo'lishga intiladi. 2021 yil 1-oktyabr kuni Andijon viloyati Baliqchi tumanida yashovchi 1989 yilda va 1967 yilda tug'ilgan fuqarolar ariza bilan murojaat qilib, 2018 yil yoz oylarida Chortoq tumanida yashovchi Namangan shahridagi MCJ rahbari 1978 yilda tug'ilgan fuqaro ularni ishonchiga kirib, Koreya davlatiga ishga jo'natishni, u yerda ish bilan ta'minlashni aytib, aldab fuqarolardan 5050 AQSh va 5300 AQSh dollarlarini olib, o'zining shaxsiy ehtiyojlari uchun ishlatib yuborganligini ma'lum qilib, chora ko'rishini so'ragan. Bundan tashqari fuqaro o'zining jinoiy harakatlarini takroran davom ettirib, 2018 yil yoz oylarida Namangan shahrida yashovchi 1982 yilda tug'ilgan fuqaroni ishonchiga kirib, Koreya davlatiga jo'natishni aytib, aldab 56 million so'm va 70 AQSh dollarini olib, o'zining shaxsiy ehtiyoji uchun ishlatib yuborganligi aniqlangan. Ushbu holat bo'yicha Namangan shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan 2021 yil 4-oktyabr kuni Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan.
Namangan viloyatida yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan avtomobillarga o'rnatilgan qo'shimcha jihozlarni aniqlash maqsadida reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlar tomonidan yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash, qoidabuzarliklar va baxtsiz hodisalar oldini olish maqsadida muntazam tarzda reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Reydlar davomida inspektorlarning qonuniy ishorasiga bo'ysunmay harakatlangan, tezlikni oshirgan, hujjatsiz avtomashina boshqargan, transport vositasini ruxsatnomasiz tusini o'zgartirgan, qo'shimcha jihozlar o'rnatish orqali boshqa harakat ishtirokchilarga xalal bergan va xavfsizlik kamardan foydalanmagan barcha haydovchilarga xodimlar tomonidan tushuntirish hamda ogohlantirish ishlari olib borilib, 40 dan ortiq avtomashinalar jarima maydoniga joylashtirildi. Jarima maydonidan joy olgan avtoulovlarning aksariyatini noqonuniy jihoz o'rnatgan avtomashinalar tashkil etadi. Shu o'rinda haydovchilarga eslatib o'tmoqchimiz. Maxsus transport vositalaridan tashqari avtomashinalar uchun foydalanish mumkin bo'lmagan jihozlarni avtoulovga o'rnatish ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 127-moddasi 1-qismida ko'rsatilgan qoidabuzar deya hisoblanib, bunda haydovchi faqat jarima jazosi bilan cheklanib qolmay, transport vositasini boshqarish huquqidan ham ma'lum muddatga mahrum qilinishi mumkin. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasida avtomobil yo'llarini nazorat qilish va yo'l harakati qatnashchilari tomonidan yo'l harakati qoidalariga rioya etilishini ta'minlash masalalari dolzarb ahamiyat kasb etmoqda. Hech kimga sir emaski, so'nggi vaqtlarda yo'l harakati sohasidagi qoidabuzarliklar va qanchalik achinarli bo'lmasin, insonlar o'limi bilan yakunlovchi yo'l transport hodisalarining soni ortib bormoqda. Bularning aksariyati tezlikni me'yordan oshirish, qoidalarga rioya etmaslik va e'tiborsizlik oqibatida sodir bo'lmoqda. Natijada begunoh fuqarolar jabr ko'rmoqda. Joriy yilning 9 oy davomida yurtimizda 1700 nafar fuqaro yo'l transport hodisasi oqibatida vafot etgan. Qoidabuzarlikni-ku jazoga tortish mumkin, ammo yo'qotilgan umrlar, boy berilgan sog'liqni badali nihoyatda qimmatga tushishi mumkin. Barcha haydovchilardan yo'l piyodalariga e'tiborli bo'lishlarini, piyodalar belgilanmagan joydan yo'llarni kesib o'tmasliklarini so'rab qolamiz. Ichki ishlar vazirligi axborot xizmati xabariga ko'ra, hozirgi kunda mamlakatda bunday kanallardan bir nechtasi aniqlangan bo'lib, ularning yurituvchilari xorij davlatlaridan turib faoliyat ko'rsatishadi. Ichki ishlar vazirligi tomonidan ushbu va boshqa turdagi jinoiy faoliyat bilan shug'ullanuvchi barcha kanallar yurituvchilarining elektron manzillari aniqlanib, o'rnatilgan tartibda xorijiy hamkorlarni jalb qilgan holda tergovga qadar tekshiruvlar o'tkazilmoqda. Tekshiruv yakunlari yuzasidan tovlamachilik qilayotgan shaxslarga nisbatan qonuniy chora ko'rilishi aytilgan. Afsuski, hozirgi kunda mazkur jinoiy kanallarni bloklashning texnik imkoniyatlari mavjud emas. Shuning uchun kanallar nomi oshkor etilmaydi. Shu o'rinda fuqarolarga shaxsiy ma'lumotlarni ijtimoiy tarmoqlarga qo'ymaslikni yoki begona guruh va kanallarga tarqatmaslikni, aks holda tovlamachilarning qurboniga aylanishi mumkinligini eslatib o'tamiz. Qo'qon shahrida transportda sinov tariqasida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni oldini olish maqsadida avtobuslarga video kameralar o'rnatilmoqda. Kelgusida ushbu tajribani respublika bo'ylab boshqa transport vositalarida ham amalda qo'llash bo'yicha bir qator ishlar olib borilmoqda. Ovozni ham zabt qiladi. 15 kunlik kunda ham bemalol zabtlaydi. 15 kun o'tgandan keyin chip to'lgandan keyin bosqichma bosqich yangi tushuvlar eskisi uchib boraveradi. Bugungi dasturimizdan o'rin olgan lavhalar mana shulardan iborat edi. Barchangizni xonadoningizga tinchlik, osuda, xotirjamlik tilagan holda xayr deymiz. Unutmang, jinoyat hech qachon jazosiz qolmaydi. Xayr, salomat bo'ling.